Bittasi yozi yaptı. Hayvonot bog'iga bordim dedi. Hamma hayvonlarni tomosha qildim, men odamlarni tomosha qildim dedi. Odamlarni ichida ham dedi, hayvonlarni xulqi bilan xulqlanganlari ko'pagan dedi. Masalan dedi, kuchi o'ziga sig'maydigan sherlari bor dedi. Faqat dedi, bo'yinda yol yo'q xolos dedi. Bahaybat jasadli fillari bor odamlarni ichida dedi. Bo'riday yirtqichlari bor, tulkiday ayyorlari bor dedi. Odamlarni ichida ham bor ekan kuzatdim dedi. Masalan dedi, bir odamni ko'ziga qarasangiz dedi, sherday dedi. Ichiga sig'maydi dedi. Kuchi shu qadar toshib ketyaptiki ichidan dedi, jismiga sig'maydi dedi. O'shanaqa odamlarni ko'rdim dedi. Kuzatarkanman dedi. Ayrimlarni ko'rdim, filga o'xshaydi dedi. Masalan fillar dedi, ko'p mutavozi bo'lib qolgandan dedi. Odamlar uni dedi, shiddatini, kuchini esdan chiqarib qo'ygan-ku dedi. Hatto u fillar ustiga bolalarini chiqarib qo'yishadi dedi. Xuddi ayrim boyagi odamlarga o'xshaydi dedi. Ha deb dedi boyagi. Boshqalarda jiddiy chizgan chizig'idan chiqmagani uchun dedi, hurmatini yo'qotib qo'ygan dedi. Kuchli odamlar bor-ku dedi. O'shalarga o'xshab qolgan dedi. Ikkita ayiqni ko'rdim dedi. Bittasi oq, bittasi qora, ya'ni bittasi shimoliy qutb ayig'i, bittasi oddiy o'rmonda yuradigan ayiq dedi. Boyagi oq ayiq dedi, muzliklardan ayrilgani uchun dedi, juda xafa dedi, rozi bo'lmayapti dedi. Lekin dedi, bunisi dedi, unchalik farqiga bormayapti. Aslida ikkovi ham dedi, sharoiti bir xil, bu ham o'rmondan ayrilgan dedi. Lekin dedi, u dedi, temirlar bilan o'ynayapti dedi, odamlar bilan o'ynayapti dedi, qamoqdaligini u dedi, unutgan dedi. Bunisi dedi, rozi bo'lmagani uchun dedi, ahvolga dedi, hozirgi doimiy shu eski sharoitlarini o'ylab siqilgani uchun dedi, burchakda o'tiribdi, hech kim u bilan o'ynamaydi, u ham hech kim bilan o'ynamaydi dedi. Ayrim odamlar ham shunaqa dedi, muammolarini qabul qilmagani uchun o'sha eski muammolari bilan yashab yuraveradi, yuraveradi, hayoti baribir tatimaydi unga dedi. O'shanaqaga o'xshaydi dedi. Unaqa odamlarni ko'rdim dedi. Maymunga o'xshagan odamlarni ko'rdim dedi. Xuddi maymunlar dedi, yoqdan bu yoqqa sakrab bir ishda bajarmasa qo'rib bekordan bekor o'ynab yurganda bu odamlar ham bekordan bekor yurgan dedi. Odamlarni ko'rdim dedi. To'tiqushlarni ko'rdim dedi. O dedi, birovni gapini dedi. Xuddi dedi boyagi dunyoga dog'i ketgan odamlarni gapini dedi. Tushunsa tushunmasa qaytarib yuradigan odamlarga o'xshar ekan dedi. Ular ham to'tiqushlar ham dedi. Odamlarni ko'rdim, tili zahar ilonga o'xshaydigan, ular ham gapirsa birovlarni xafa qilib qo'yadigan, xuddi chaqqanday gapiradigan odamlar ham bor ekan dedi. Ularni kuzatdim dedi. Endi hayvonlarni kuzatar ekanman, odamlarni kuzatar ekanman, kimi chaqimchi, kimi ig'vogar, unday bunday solishtirdim deydi hammasi. Xuddi hayvonlarni ichida qanday xarakterlar bo'lsa, insonlarni ichida ham xuddi shunday bir hayvoniy narsalar ham bor ekan. Bir xil ekan, hech farqi yo'q ekan. Masalan, toshbaqaga o'xshagan odamlarni ko'rdim, ichiga bekinib olgan, hech kimga qo'shilmaydi, hech kimni o'ziga yaqinlashtirmaydi. Unaqa odamlarni ko'rdim. Tovusga o'xshagan odamlarni ko'rdim, o'ziga o'zi xuddi ayollar go'zalligi mahliyo bo'lib, boshqalarni hech nima nazar pisand qilmagandek tovuslarni ko'rdim, o'zini go'zalligi mahliyo bo'lib, atrofga boyagi viqorli yurish qilib, kibrli qarash qiladigan tovuslarni ko'rdim deydi. Yana aytadiki, endi deydi, bularni hammasi deydi tushunarli deydi. Hayvonot bog'i bunaqa, bir qarasam deydi, bir nimani ichiga deydi, qafasni ichiga eshaklarni solib qo'yibdi deydi. Semirib ketgan, bir chiroyli bo'lib ketgan eshaklar deydi. Endi yaxshi qarasa deydi, eshak ham semirar ekan deydi, o'zi eshak xizmat uchun-ku deydi. Bu yerda ular rohatda o'tiribdi deydi. Xuddi deydi, oldin deydi, masalan deydi, eshaklar odamlarga xizmat qilgan-ku deydi. Hayvonot bog'ida odamlar deydi, eshakka xizmat qilyapti deydi. Yani odamlarni eshakka aylanganini ko'rgandim, lekin eshakni odamga aylangani g'alati ko'rinar ekan deydi. Keyin deydi, shu payt deydi, bir hayvonot bog'ini xizmatini qiladigan haqiqiy xizmatkor eshak ham o'tib ketib, ularga ko'z tushib qolib, u ham hayron qoldi deydi. Albatta hayron qoladi, chunki hayvonot bog'ida zebra bo'lishi mumkin eshaklarni nimasidan, jirafa bo'lishi mumkin, sher bo'lishi mumkin, kiyik bo'lishi mumkin, oxu, lekin eshak bo'lishi
uyam hayran kaldı dedi. Hayran kalıp dedi, ularga karab dedi. Bir hangirap koyuldu dedi, ular bunu tanamadı. Kulaklarını kımırdatıp, dumlarını kımırdatıp, leblerini aldı dedi, çözüp dedi, bunu tanamadı dedi. Hoddu boyagi. Arzımagan bir mansabiga chiqib olib, atrofdagilarni bir tinga olmaydigan mansabdorlar bor-ku dedi. O'zi arzımagan joyga o'tirib olib, o'zini bir narsada tutadigan odamlar bor-ku dedi. Hech narsani bilmasa ham o'zini biladigandek tutadigan odamlar bor-ku dedi. To'rga o'tirishga hech loyiq emas-u, to'rga chopadigan odamlar bor-ku dedi. O'shalarga o'xshaydi. O'zi millatning molini yiyapti-yu, bir yordam so'rab borsang, sadaqa qilganda pul beradigan mansabdorlar bor-ku dedi. O'shalarga o'xshab qolar ekan bunday eshaklar dedi. Kim boyagi eşek dedi, tüfe edip keti vardı dedi. Adamlar ki okşamaya öldü dedi. Bu elbette bir kuzatış, lakin bunun içi de ma var da indi. Xulosa qilmaymiz, xulosa qapani o'ziga qoladi. Biraz, nima dedi, hajviyaga o'xshash nima bo'ldi, lakin endi o'qigan narsamizni aytib berdik-da. Mana shunaqa, sog' bo'lasiz.